Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ular Murod bilan birga konservatoriya ichkarisidan chiqib, qator ekilgan archalar ro'parasiga kelishdi. Manzura hanuz hayajonlanishdan tiyila olmasdi. Uzun kipriklari pirpirab, ko'ngli bo'sh emasmi? Lablari pulkillab ketayotgandi. Afsus, Botirni ham ola kelsak bo'larkan, dedi Murod yo'ldan turna qator bo'lib, g'iz-g'iz o'tayotgan mashinalarga o'ychan boqib. Bugungi natijangni u ham ko'rib xursand bo'lardi. Qop kelmaganimiz yaxshi bo'ldi, dedi Manzura. Keyin eshitgani yaxshi. Murod aka, men sizning oldingizda xijolatda qoldim. Shuncha yaxshiliklar qilib tashladingiz. Qanday minnatdorchilik bildirishni ham bilmayman. Bu qarzimni umrimning oxirigacha ham uzib tugata olmasam kerak. Uza olmaganing yaxshida, suhbatni hazilga burdi Murod. Tez uzib bo'lsang, boshqa prodyuserga ketib qolsang men nima qilaman? Qo'ying-e, qo'l siltadi Manzura. Men undaylardan emasman. Hazillashdim. To'xta, senga bir surprizim bor. Voy, yana qanaqa surpriz? Hozir ko'rasan. Shu yerdan qimirlamay tur. Men hozir chiqaman. Xo'p. Murod ildam qadamlar bilan konservatoriya ichkarisiga kirib ketdi. Oradan 2-3 daqiqa o'tib-o'tmay, xotini Ro'zixonni yetaklab chiqdi. Manzura hech narsaga tushunmasdi. Axir, ular Murod bilan birga kelishgan shaharga. Bu ayol qachon keldi-yu, qanday kelib qoldi bu yerga? Hali xayollarini bir nuqtaga jamlab ulgurmay, Murod va Ro'zixon unga yaqinlashib ulgurishdi. Mana, endi boshqatdan tanishasan ikkalang. Manzura, bu Ro'zixon opang. Ko'rgansan uyda necha marta. Lekin tanishib gaplashmagansizlar. Faqat iltimos, kennoyi deb chaqirganingni eshitmay. Voy, nega? Murodga hayrat aralash boqdi Manzura. Nima deb chaqiraman unda? Nima deb chaqirarding? Opa deb chaqirasan. Bilasanmi nega? Manzura battar hayrati oshib bosh chayqadi. Ro'zixon, sen Manzurani taniysan, shundaymi? Albatta taniyman, javob qildi Ro'zixon. Uyga ham necha marta borganlar? Bilasanmi? Shu qiz mening ko'nglimga o'tirishdi. Shuning uchun Manzurani qiyomatli singlim dedim. Eshityapsanmi Manzura? Sen endi qiyomatli singlimsan. Rozimisan? Manzura kutilmagan gaplarni eshitgach, butkul dovdirab qolgandi. Na jilmayishni, na javob qaytarishni bilardi. Nuqul goh Murodga, goh Ro'zixonga javdirardi. Albatta roziman, dedi nihoyat sal o'zini qo'lga olib. Shu gapni aytdi-yu, ko'zlari jiqqa yoshga to'ldi. Akam yo'q edi. Mana Xudoim shunday mehribon, kuyinchak akaga uchrashtirdi. Manzuraxon, endi Ro'zixon gap boshladi. Akangizning singlisi bo'ladi-yu, meniki bo'lmaydimi? Men ham sizni qiyomatli singlim dedim. Nima deysiz? Manzura shu topda javob bera olmasdi. Javob berishga ojiz edi. Baribir o'zini idora eta olmadi. Beixtiyor Ro'zixonni mahkam quchoqlab oldi-yu, yig'lab yubordi. O'zimning qo'shiqchi singlimdan o'rgilay, deya erkalardi Ro'zixon ham Manzuraga javoban yig'lamsirab. Akangiz ikkovimiz sizday singlimiz bo'lishini orzu qilardik. Xudoimga shukr, mana topdik sizni. Dadasi, singlingiz bugun o'qishga kirdi hisob. Shunday emasmi? Albatta, deya Manzuraning boshiga boshini qo'ydi Murod. Bugun Manzura singiljonim, kimsan Vohid Azlarovichning og'zini lang ochib qo'ydi. Eshitganingdaydi nimalar deganini. O'zi guruhimda o'qiysan dedi. Bilasanmi, u domlaning guruhiga kirish qanday qiyinligini? Sattanga boyvachchalarning bolalari ham yugurib yuradi orqasidan. Sizda erini koygan bo'ldi Ro'zixon. Qop kirsangiz bo'lardi-ku meni ham. Tanishlaringiz ekan hamma domlalar. Manzura hali ko'p hayron qoldiradi domlalarni. Keyingi safar albatta seni ham olib kiraman. Akajon ilk bor shu so'zni tiliga ko'chirdi-yu, Manzuraning vujudi titrab ketgandek bo'ldi. Endi menga ayting, opam biz bilan kelmagandi-ku shaharga. Qanday keldilar? Nega kelganlarini menga aytmadingiz? Bu ham surpriz edi. Atayin indamagandim senga. Opang hadeb qo'ng'iroq qilib boraman deyaverganidan keyin shaharga keladigan bir tanishimdan iltimos qiluvdim. Sen ichkaridaligingda tashqariga chiqdim-u, esingdami? Ha, esimda, lekin darrov qaytib kirgandingiz. O'shanda opangni kutib olib, ichkariga boshlab kirdim. Qarasam, sen suhbatga kirib ketibsan. Boshqa bir xonaga o'tkazib qo'ydim-da, ana undan keyin suhbat o'tayotgan xonaga kirdim. Men baxtiyorman, dedi Manzura
Hamon Rozixonni qo'yib yuborgisi kelmay. Endi meni ham akam, opam bor. Xudo xohlasa, qishloqqa borsam, dugonalarimga rosa maqtanaman. Mana ko'rasizlar. Sen hali veri qishloqqa bormaysan, dedi Murod birdan jiddiy tortib. Voy, nega? Chunki boshida senga aytganman. Yo'q, uni ham qo'yib tur. Hali hurmatli singiljonim oldinda sizni to'rt birday imtihon kutib turibdi. Ularni topshirishingiz kerak. Ana innay keyin o'sha yaqinda aytgan gapim gap. Qachon mashhur qo'shiqchi bo'lsang, o'shanda men aynan qishlog'ingdan to'y olaman. Ana o'shanda kirib borasan. Dushmanlaring, ana va ammang, xullas hammasi ko'rib qo'ysin. Aytgancha, senga bir gapni aytmabman. Seni mashinasida urib ketgan haydovchini oqlashdi. Ochig'i, o'zimni ham ko'nglim bo'lmadi uni qamatishga. O'zing ham shunday deb tilxat yozib bergan ekansan, to'g'rimi? Ha, yozib bergandim. Chunki u kishida ayb yo'q edi. Men o'z boshimchalik qilib, mashinasining tagiga o'zimni otganman. Xo'sh, umurtqang yaxshimi endi ancha? Yo azob beryaptimi? Ilk qimirlab yuborsam og'riydi, lekin birinchi kunlardagiday emas. Juda yaxshi. Hali ko'rmaganday bo'lib ketasan. Qani, endi ham mashinaning tagiga o'zingni otib ko'rchi, nima qilar ekanman? Aka, hijolat qilavermang odamni. Aybdorona yer chizdi Manzura. Bir ahmoqlik qilib qo'ydim-da. Aytgancha aka, ammamni ham qo'yib yuborishlarini so'rab murojaat etgandim milisalarga. Xabaringiz bo'lmadimi? Qo'yib yuborishibdimi? Ha, norozilanib boshini ters burdi Murod. Yuribdi ekan boshqa qishloqda. Qanaqadir qondoshi bormish o'sha yerda. Sen tanisanmi yo'qmi? Xullas o'sha qondoshinikidaymish. Ey, o'lib ketmaydimi? Qo'yaver. Endi o'tmishni unut. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qani yaxshilar, adashmasam, singil jonimning suhbatdan o'tganini yuvmoqchi edik shekilli. To'g'rimi? Albatta, dedi Manzurani mahkam quchib Ro'zixon. Qani, opa singilni bir mehmon qilingchi, yaxshi yigit. Ular qo'l ushlashgancha taksi to'xtatish niyatida katta yo'l bo'yiga qarab jo'nashdi. Uchovlari kafeda ovqatlanishgach, istirohat bog'ini aylanishdi. Muzeylarga kirishdi. Xullas, to' qosh qorayguncha sayr qilishdi. Manzuraning kesilgan joyi endi-endi og'riy boshladi. Buni ko'p piyoda yurib borganga yo'ydi-yu chidadi. Murod u kelajakda yashashi uchun konservatoriyaga yaqin joydan ijaraga kvartira ham topib qo'ygan ekan. Uchovlari to'g'ri o'sha kvartiraga borishdi. Qishloqda o'sgan emasmi? Kvartira ichkarisi toza, shinamligini ko'rib Manzuraning havasi ketdi. Ichida kelajakda shunday kvartirasi bo'lishini orzulab qo'ydi. Ammo buni yonidagilarga sezdirmadi. Ro'zixon kelib, picha nafas rostlagach, oshga unnay boshladi. Murod esa Manzurani yoniga o'tqazdi-da, atayin uzoqdan gap boshladi. Bu shaharning to'ylarini bir ko'rsayding, dedi u derazadan tashqariga boqib. Faiz deganning bari shu yerdagi to'ylarda, tartib ham ko'ngildagidek. Ichkilik ichib, kayfi qochsa ham, biz tarafdagilarga o'xshab to'polon ko'tarishmaydi. Mahalla oqsoqolidan qo'rqishadi. Ey, qurib ketsin o'sha to'ylari ham. Qo'l siltab yuzini ters burdi Manzura. Atayin ko'zimni kuydirish uchun to'ylarni maqtayapsiz, makajon. Hada, birdan jonlanib o'rnidan turib ketdi Murod. Men nasib bo'lsa, gaplashib qo'yganman imtihonlaringni ham. Ey, Vohid Azlarovich ham qarab turmaydi. Xudo xohlasa, o'qishga kirib, sentyabrdan darslarni boshlaysan. Ammo gap bunda ham emas. Men har hafta 2 martadan shaharga kelib turaman. Aytgandim-ku, 2 raqqosa qizlar bor deb. O'shalardan xabar olaman. Shu bahonada to'ylarning fayzini olaman. Nima qilay, tirikchilikda. Endi asosiysini eshit. Qishgacha ancha ovozing ochilib, nafas mashqlarini o'zlashtirib olasan. Nega? Hayron bo'lib so'radi Manzura. Sportchilikka ham o'rgatishadimi bu yerda? Qanaqa sportchi? Kulib yubordi Murod. Ashullada birinchi bo'lib nafasni to'g'ri olib chiqarishni o'zlashtirishing kerak. Shunday havaskorlar qatorida ashulla aytganingda buni sezmaysan. Lekin professional qo'shiqchilar ishni ana shu nafas mashqidan boshlaydi. Hali o'zing ko'rarsan, domlalar maxsus dars o'tadi. Ustoz ko'rgan hofiz deb o'shandaylarni aytishadi. Ha, shunaqami deya aybdorona yer chizdi Manzura. Aytishingizga qaraganda ashulla aytish ham qiyin ishga o'xshab qoldi aka. Kim senga oson dedi? Albatta qiyin, ammo sen uddalay olasan. 6 oy shu yerda o'qigin, darrov seziladi o'zgarish.
Qisqasi, singilginam, qishda xudo xohlasa, birga-birga to'yga chiqamiz. Lokigin bu gal ashullachi bo'lib borasan. Murod va Ro'zixonlar shu kuni kechqurun qishloqqa jo'nashdi. Manzura esa kvartirada qoldi. U gaplashib qo'yilgan bo'lsa-da, imtihonlarga yaxshilab tayyorgarlik ko'rish shart edi. Akasi tayinlab ketgandi.